Hasad qilyapti demanglar, ammo уже o'rganib ham qoldim. Mana shu quyosh chiqqan kun borki, ertalab turib Instagramga kiraman, Aziz Esed gif qilayotgan bo'ladi. Akani o'zi ham videosini 2 marta ko'rmaydi, ammo menga 874 tasi jo'natadi. Ronaldo jo'natmayapti xolos. 20 ta Cobalt deyaveradi. Men shu paytgacha akalarim bergan PayPal hisoblamasam 19 ta PayPal olgan ekanman. 20 ta aka сдача ga olyaptim Cobalt bilmayman. Bu kechda bitta hamta viloyat tikib yubormasanglar gifga deb turibman. Endi undan o'tib qutulib turib bitta o'tsangiz, odamlarga bo'ldim ishmish, men yana uylanar ekanmanmish deb chiqib qoladi. Har hafta uylanyaptim aka. Har hafta uylansa ko'rsatish shart emas. Uni mana bo'yda oladi, shuncha qarg'ishini ko'tarib yurish ham borda, to'g'risi. Bo'pti deb turib yana bitta o'tkazasiz. Jigar, Ulug'bek yana yangi mashina olyapti ekan. Eskisini sotyapti. Eskisini olganiga 1,5 soat bo'ldi, to'g'risida. Bundan ham baquvvatrog'ini ko'rib, undan baquvvat qanday bo'ladi? Eskisini Yandexga rasmini tashlasam, sotuv 2028 chiqadi deyapti. Siz уже sotyapsiz aka. Bundan ham zo'r yaxta minib yuraman endi ko'chada, tushunishim bo'yicha.